17 milyonluk ticaret. İmkanımız bo'ladi, o'zimiz o'zimiz ta'minlashgan. Savol. Ayni daqiqalarda biz Farg'ona vodiysiga yo'lga otlanyapmiz deya nomi yo'llagan. Biz esa sizga omad yo'l tilaymiz. 740 kilovatli quyosh paneli o'rnatish rejasi kiritilgan. Yilgi rejamizda 860 kilovat quyosh paneli o'rnatilishi kerak edi. Biz turgan manzil Parkent tumanidagi quyosh instituti deya nomlanadi va bu mahalliy tilda Sonsa va bu yerda quyosh panellarini ham ko'rishimiz mumkin. Bu mavzuga keyinroq qaytamiz. Bugungi kunda butun dunyoda o'zida bo'lgan tabiiy boyliklar yildan yilga kamayib ketyapti. Bu energetika, neft, gaz, qolaversa o'sha qimmatbaho metallar, oltin, kumush, xususan barcha-barchasi. Va albatta energiya bilan bog'liq qaysir davlatlarda muammo ham bor va bu muammo bartaraf ham etilyapti. NASA tadqiqotlar agentligi o'sha bergan ma'lumotlarga qaraganda, quyosh nurlari 6,5 milliard yil yer yuziga o'z nurlarini ayamay berib turadi va bundan unumli foydalanish kerak. Bir yilda 365 kun bor. O'zbekiston serquyosh o'lka va aynan mana shu 365 kunning 300 kundan ortig'i bizda quyoshli va mana shundan foydalanib juda ham katta miqdorda energiya olsangiz bo'ladi. Bugun O'zbekistonda barcha tashkilotlarda quyosh panellaridan foydalanish trendga aylandi. Nima uchun trend? Chunki bu yo'nalish qay darajada muhimligini barcha tashkilotlar sezib ulgurdi. Eng qizig'i ishlar xo'ja ko'rsinga emas. Respublika bo'yicha jami 41885 ta obyektga 267.3 megavatt quvvatli quyosh panellari o'rnatildi. Shundan ijtimoiy soha va davlat idoralarining 7378 ta obyektiga 144.9 megavatt quvvatga teng bo'lgan quyosh panellari o'rnatilgan. Bugun siz bilan respublikamiz oliy ta'lim muassasalarida o'rnatilgan quyosh panellarini birgalikda ko'ramiz. O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti bugun bu yerda 4000 nafardan ortiq talabalar tahsil oladi. Universitetdagi binolarning soni esa 8 ta. Eng muhimi, kichik maydonda katta ishlar qilingan. Bu manzilda quyosh panellari o'rnatilmagan tom umuman yo'q. Talabalar uchun yotoqxonada quyosh kollektorlari ham ishlab turibdi. Keling, bugun odatiyligidan qochamiz. Rektorlar uyida o'rnatilgan quyosh panellarini ham borib ko'ramiz. Ustoz, mana universitet bilan birgalikda uyingizda ham quyosh panellarini o'rnatgansiz. Buni afzalligini qayerda ko'rdingiz? Har bir ish qilganda katta miqdorda qiladigan bo'lsa, nafa ham katta bo'ladi. Shuning uchun chakanadan ko'ra ulgurish yaxshi. Va o'zim uchun bir qiziq bo'ldiki, agar universitetda 300 kilovat qiladigan bo'lsak, biz yaxshi effektlarini ko'ryapmiz. Demak, xonadonga ham qo'ysa, baquvvatroq qo'yish kerak. Nimaga? Chunki mana hovlida yashagan sharoitda yuzda bitta muzlatgich bo'ladi albatta. Konditsioner bo'ladi. Undan tashqari uyda doim masalan agar bo'lsa kamera o'rnatilgan bo'ladi. Undan tashqari yana ko'p xarajatlardan biri bu o'sha uydagi suv isitish tizimi doimiy elektr talab qiladi bugungi kundagi texnologiyalar. Quyoshli panellarni juda foydasi katta. Biz qo'yganda 15 kilovatlik qo'ydik. Biz Yusobodda joylashganmiz. Mahallalarda serovtob joy va bu nafini men birdan sezdim. Masalan, buni nimada bilish mumkin? Bugungi kunda shu 15 kilovatni o'rtacha 80 kilovat bir kunda ishlab chiqarilishi aytildi. Endi buni pulga o'radigan bo'lsak, bizda bugungi kunda o'zimiz ishlatgandan tashqari biz taxminan hisobladik, oyiga 600-700 kilovat ishlatilar ekan. Bizda bugun o'zimizdan ortib qolgan, ya'ni ehtiyojlarimizdan tashqari qolgan 5000 kilovat bugun davlatga tarmoqqa sotilyapti. Agar 1000 simni hisoblasangiz, bu 5 million bo'ladi.
bu kredit pulunu yopishga yordam beradi va qancha tur daromadlasiz. Eng muhimi kunduzgi katta iste'moldan siz ko'p davlatga pul to'lamaysiz va bugungi kunda bizdan ortgan elektr energiya masalan mahallaga boshqa tizimga sotilyapti. Toshkent Moliya instituti poytaxtimizdagi nufuzi baland bo'lgan oliy ta'lim muassasasi institutda bugun 950 kilovatt quvvatga ega bo'lgan quyosh panellari o'rnatilgan va shunga mos ravishda elektr energiya bilan bog'liq xarajatlar ham kamaygan. Biz esa Toshkent Moliya instituti rektori bilan ham uning xonadonida gaplashamiz. Mana ko'rib turganingizdek, o'z uyimga tomiga 5 kilovattlik quyosh panellari o'rnatganman va bugungi kunda albatta bu foydasini keyinchalik olatgan, lekin men shunday bir programma ulatirganmanki buni ham Toshkent shahar Yunusobod tumaniga elektr tarmoqlariga ulangan, qolaversa soliq qo'mitasiga ulangan va mana shu natijasida men bugungi kunda deyarli ulangan elektr panellarim orqali oyiga 460 mingdan 590 minggacha pul tushirish berishyapti. Elektr energiyani ishlatish to'lovlarni qarab chiqqan bo'lsa, men oldingi yillarga qarab shu kvitansiyalarni ko'tarib ko'rganimda deyarli bir oyda 350 ming 500 minggacha to'langan ekan. Bu ya'ni qish yoki yozgi mavsumlarda konditsioner ishlatish, qishda ko'proq boshqa qanday ishlatishmi. Lekin mana shu quyosh panellarni o'rnatgandan keyin men deyarli hozir mana 3 oydan beri pul to'lamayman. Elektr panellarni o'rnatgandan keyin men o'zimni mobil telefonimga mobil ilova ishlab chiqilgan programmani o'rnatganman. Agar ruxsat bersangiz, sizga hozir ko'rsataman. Mana hozir shu bugungi kunda 5 kilovatt elektr energiya o'rnatilgan panellarimiz deyarli 3 kilovatt energiya bir kunda beryapti. Ya'ni bugun kun bo'yi 17-12 kilovatt ishlayapmiz. O'rnatilgan davrdan boshlab, mavsumdan boshlab oladigan bo'lsa, shu 3 oydan beri 2 megavatt 815 kilovatt ishlayapmiz. Bu deyarli kattami? Juda katta. Ha. Mana asosan agar shu 5 kilovatt o'rnatgan bo'lsa, menga uyda 2 ta xladilnik, televizor va chiroqlarni albatta hisoblagan holda o'rnatganmiz. Hammasiga yetarli bo'lyapti. Men hattoki o'rnatayotgan paytda shu paytda konditsioner ham bittasini ulaganman. Xabaringiz bo'lsa, davlat oliygohlarida energiyaga bo'lgan yillik ehtiyojni qoplash maqsadida 2023 yil so'ngiga qadar jami 44.8 megavatt quvvatga ega quyosh panellarini o'rnatish bo'yicha dastur tasdiqlangan. Ammo bugungi kunda jami 50 megavatt yillik rejaga nisbatan 111% quyosh panellari o'rnatildi. Shundan 49.6 megavatt quvvatga ega muqobil energiya manbalari haqidagi ma'lumotlar yashil energiya axborot tizimiga kiritildi. 88 ta oliygohda o'rnatilgan quyosh panellari hudud elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyatiga ulangan. Bizda esa keyingi manzil raqamli texnologiyalarni rivojlantiruvchi oliygoh. Demak, aziz do'stlar, ayni daqiqalarda biz Toshkent axborot texnologiyalari universitetidamiz. Bilasiz, bu universitet O'zbekistonda IT mutaxassislarni yetishtirib beradi desak adashmaymiz. Va universitet binosi juda ham katta, masshtabi keng va ko'rsatuvimizdan kelib chiqqan holda aytib o'tishimiz kerakki, bu yerda ham juda ham katta miqdorda quyosh panellari o'rnatilgan. Ko'rishimiz mumkin. Baxtiyor aka, mana ko'rib turibmiz, Toshkent axborot texnologiyalari universiteti hudud jihatidan ham juda ham katta. O'zi bugun bu yerda quyosh panellarini o'rnatish ishlari qanaqa bo'lyapti? Universitetimizda 63 kilovatt rejalashtirilgan edi. Hozirgi kunda ushbu rejani ortig'i bilan, ya'ni 760 kilovatt qilib bajardik. Bu degani belgilangan rejaga muvofiq 126% yuqori ko'rsatkich degani bu. Bilasizmi, agar raqamlarga qaraydigan bo'lsak, 1 kilovattli quyosh elektrostansiyasi bir yilda 2000 kilovatt ishlab chiqara olsa taxminan, bu degani bizning 760 kilovattli o'rnatgan quyosh panellarimizni taxminan bir yilda 1 million 520 ming kilovatt ishlab chiqaradi. Bu degani bir yilda biz 1.5 milliarddan ortiq xarajatlarimizni iqtisod qilib qolamiz, ya'ni tejab qolamiz. Birinchi o'rnatishdan oldin barcha tom qismlarimizni o'rganib chiqib, tegishli tashkilotlardan xulosa oldik.
sababi bilasiz, quyosh panellari juda og'ir. O'sha tashqaridan yengil ko'ringanda konstruksiyasi og'ir bo'ladi. Shuning uchun ham o'rnatilayotganda xavfsizlik choralarini ko'rgan holda mumkin bo'lgan binolarimiz, Y binoyimiz, o'sha talaba turar joyi binolarimizga o'rnatdik. Shu bilan birga aytishim mumkinki, bu o'rnatgan joylarimizda mana Y binoga o'rnatganimizda 80% hozirgi kunda ushbu katta 3 qavatli binoimiz 80% elektr energiyasi aynan ushbu quyosh panellaridan olinmoqda. Bizlarni ehtiyojimiz taxminan 2 million 200 ming kilovat. Quyosh panel o'rnatganimizdan keyin o'sha yuqorida aytib o'tganimda 1 million 520 ming kilovatimiz aynan quyosh panellari. Bu esa salkam 70% ehtiyojimizni qondirib bermoqda. Ko'rib turganingizdek, bu juda yaxshi o'zining effektini ko'rsatmoqda. Shaxsiy namuna sifatida uyingizga ham o'rnatdingizmi shu narsani yo'qmi? Ha, o'zim shaxsiy tashabbusim bilan o'zim qiziqib o'rnatib ko'rdim. Haqiqatan ham hozirgi kunda muqobil energiyadan foydalanish, ya'ni quyosh panellarini qo'yish haqiqatan ham samarador ekan. Sababi men o'zim 2 kilovat edi o'rnatdim. Ko'rsangiz ham bo'ladi. 2 kilovat o'rnatgan bo'lsam, taxminan 35-40% ga uyimdagi ehtiyojimni qondirib berishni boshladi. Misol uchun har oy to'laydigan pulimdan kamini to'laganimni hisoblaganimda shu raqamlar kelib chiqdi. Albatta, bu cho'chakka foydali. Bu bugun biz sizdan quyosh panellari haqida gaplashyapmiz. Aynan quyosh panellari, quyosh batareyalarining kelib chiqishi bundan 200 yil oldinga borib taqaladi. Va bilamizki, bugun butun dunyoda energetik inqiroz ketyapti va turli xil geosiyosiy vaziyatlar tufayli neft, gaz, umuman olganda ko'mir bilan bog'liq vaziyatlar ham qaysidir davlatning qaysidir davlatga yetkazib berish ham muammoga aylanyapti va buning asosiy yechimlaridan biri bugun butun dunyoda asosiy yechim qilib olingan, ya'ni muqobil energiya manbalaridan foydalanish. Bilasizmi, bugun butun dunyoda eng ko'p zahar chiqaradigan o'sha ko'mir energiyasidan foydalanish ham 2023 yilga kelib, ya'ni joriy yilga kelib 9% ga kamaygan va buning asosiy sabablaridan biri ko'p davlatlar muqobil energiyadan, ya'ni quyosh energetikasidan foydalanayotganidir. Va buning eng afzallik tomonlaridan biri shundaki, siz uyingizga quyosh panellarini o'rnatadigan bo'lsangiz, davlatga hech qanaqa elektr energiya uchun pul to'lamaysiz, ya'ni o'zingiz ishlab chiqarasiz va o'zingizdan ortgan elektr energiyani davlatga sotish imkoniyatiga ham ega bo'lasiz. Va bu narsa bugun biz ko'rsatayotgan oliy ta'lim muassasalarida ham kuzatilyapti. Bilasizmi, joriy yilda oliygohlar tomonidan 2.4 megavatt quvvatga ega quyosh panellarini o'rnatish bo'yicha 23.7 milliard so'mlik shartnomalar ham tuzilgan. Agar bu shartnomalar vaqtida aniq bajarilsa, rejalar ijrosi 117% bo'ladi. Sizga poytaxtdagi oliy ta'lim muassasalaridagi holatni ko'rsatdik. Endi siz bilan vodiyga yo'l olamiz. Chunki vodiydagi davlat oliy ta'lim muassasalari hududi juda katta. Talabalar soni ham ko'p. Energiyaga ehtiyoj ham yuqori. Sifatli ta'lim olish uchun esa komfort zona juda muhim. Bizda vodiydagi birinchi manzil Namangan davlat universiteti. Eslatib o'tamiz, vodiy viloyatlarida universitet binolari bitta hududda emas, aksincha turli manzillarda joylashgan. Demak, aziz do'stlar, siz Namangan davlat universitetida o'rnatilgan quyosh panellarini ko'rishingiz mumkin. Aynan mana shu panellar qanchalik toza bo'lsa, ko'proq elektr energiyani sizga olishingizga imkoniyat yaratadi. Taqqoslash uchun aytib o'taman, aynan bitta panelning o'lchami 1.10 santimetrga 230 santimetrni tashkil etadi va bitta mana shu panel sizga 550 vatt elektr energiyani berishi mumkin. Ikkitasi 1.1 kilovatt degani. Va mana shu bittasini sizga beradigan elektr energiyasi bilan siz bemalol 10 ta lampochkani yoqish imkoniyatiga ega bo'lishingiz mumkin. Bu degani anchagina iqtisod. Biz hozirda 2023 yil davomida 755 kilovat, ya'ni 102% ga bajardik. Bunda hozir o'quv binoyimiz, talabalar turar joyi binolari barchasi quyosh paneli, qayta ishlovchi quyosh paneli bilan jihozlandi. Yotoqxonamizda hozir 2 tonnali quyosh panelli kollektorlar o'rnatilgan bo'lib, 4 etajli 420 o'rinli talabalar turar joyini to'la issiq suv bilan ta'minlash quvvatiga ega bo'ldi. Yetadimi 2 tonna? 2 tonna yetib ortadi. Quyosh paneli o'rnatmasdan oldin 16 dona Aristonlar o'rnatganidek, ular kuniga 2 kilovatdan olganda soatiga bir qancha elektr energiyani sarf qilardi. Hozir quyosh paneli olganligimiz, o'rnatganligimiz hisobiga
kollektorlar özünü özü binanı ta'minlashga ega bo'lyapti. Biz universitetda 2022 yılda 1 milyard 550 milyon so'm elektr energiya uchun sarflaganmiz. Bir yilda. Hmm. 2023 yilga kelib biz 755 kilovat quyosh panel o'rnatganimiz hisobiga 1 milyard 44 milyon pulni tejab qolish nazarda tutganmiz. Bir kunda 2009 kilovat elektr energiya beryapti. Bir kunlik sarf qancha sizlarda? Bir kunlik sarfi bizda 2100 kilovat elektr energiya sarflashimiz kerak. Lekin 2009 kilovat quyosh paneli ishlab beryapti. 800 ni sotyapsizlarmi davlat? 800 sotyamiz. Hovlilarni yoritish uchun biz 74 dona quyosh panelli tungi yoritish proyektlari o'rnatdik. Bular tun qorong'i tushgan paytda yorug'ligi berish boshlaydi, avtomatikki o'zi yoritadi, yorug' tushgan paytda o'chiradi. 740 kilovat quyosh panelini 355 kilovatini 11 milliondan, har bir kilovatini 11 milliondan o'rnatdik. 400 kilovatini 6 milyon 125 bin so'mdan o'rnatdik. Yana bir qiziq fakt. Bugun 13 ta xorijiy oliygohda 916 kilovat quvvatga ega bo'lgan quyosh panellari o'rnatilishi ta'minlangan. Shu bilan birga oliy ta'lim muassasalaridagi quyosh panellardan 100 million kilovat soat elektr energiyasi ishlab chiqarilib, oliy ta'lim muassasalarining elektr energiyaga bo'lgan ehtiyojini qoplash imkoniyatini yaratish ham taxmin qilinmoqda. Demak, aziz do'stlar, biz Andijon davlat universitetining tom qismida turamiz, ya'ni asosiy binosining tom qismida va ko'rib turganingizdek, bu yerda ham quyosh panellari o'rnatilgan. Eslatib o'tamiz, bu universitet hududi 17 gektardan oshiq maydonni tashkil etadi va deyarli barcha binolarda bugun quyosh panellari, quyosh kollektorlarini ko'rishimiz mumkin. Hattoki talabalar yotoqxonasi suv isitish uchun maxsus kollektorlar ham o'rnatilgan. Bularni ham sizga ko'rsatib beramiz va yana bir bora shuni aytib o'tishimiz kerakki, bu quyosh panellari quyosh bo'lganida sizga elektr energiyani beradi. Mana bugun Andijonda havo yomg'irli va bular hozircha ko'p elektr energiya o'zidan ajratmaydi, ya'ni sizga elektr energiya bermaydi. Lekin bitta narsa, yomg'irli havoning yana bitta foydali tomoni bo'la uchun quyosh panellarining usti anchagina toza. Quyosh sharaqlab chiqqanda energiyani juda ham yaxshi oladi. Bu yilgi rejamizda 860 kilovat quyosh paneli o'rnatilishi kerak edi. Hozirgi kunda rejani oshiq bilan bajardik. 870 kilovat quyosh paneli o'rnatildik. Bundan tashqari yotoqxonalarda ko'rgan bo'lsangiz, quyosh suv isitishi kollektorlar o'rnatildi. 42 dona barcha yotoqxonani qamrab oldi demoqchiman. Barcha o'quv binolarini ham quyosh panellari to'liq o'rnatildi. Bundan tashqari hududni ko'rsangiz, hududda quyosh haligi quyosh panellar o'rnatilgan, ya'ni projektorlarda nazar tutyapman, yoritish chiroqlari ham o'rnatilgan. Undan tashqari koridorga kirganingizda fayerlarda sensorli datchiklar energiya tejash bo'yicha nimaki bo'lsa hammasini qo'lladik. Ya'ni 100% qamrab oldi. Endi aynan bu quyosh panellarini sizlarga energiya berish qanaqa? Kuniga 4000 oshiq kilovat ishlab chiqaryapti. 4000 kilovat oshiq. Hozirgi kunda o'rnatilishda ekonomlarni bir qator o'zimiz analiz qilib ko'rganimizda jami shu kungacha 240 kilovat oshiq quyosh paneli ishlab chiqaribdi. Ya'ni iqtisod qilibdi. Bu degani o'z navbatida agar mablag'a taqaydigan bo'lsa, mablag'imiz hozir 200 million atrofida ekonom qildi. Jami quyosh paneli to'liq ishlasa 1 million 700 atrofida kilovat soat elektr energiya ishlab chiqaradi. Bu 100% qamrovni qamrab oladi. O'z bir yilda qancha sarf qilasiz elektr energiyasi? Bir yilda hozirgi kunda 1 million 750 kilovat ishlatamiz, davlatdan olamiz. Bu o'z navbatida pulga hisoblaydigan bo'lsak 1 milliard 300 atrofida elektr energiya sarflaymiz. Quyosh suv isitish quyosh kollektorlari bor. Ularni o'sha yotoqxonada o'rnatgansiz. Ular hech qanaqa talabalar uchun noqulaylik tug'dirmaydimi yoki mana havoni qarang, bulutli hozir. U isitmaydi, ya'ni elektr energiya bo'lmaydi. Lekin u paytda suv qanaqa ishlaydi? Boylerlar bor, elektr tokiga ishlaydi. Bu ham ikki tomonlama ishlaydi-da. Quyosh suv quyosh bo'lgan tarafda o'zi avtomatik quyosh nimasidan oladi? Kollektordan oladi, suv kollektordan. Qolgan paytda masalan kechki payt bo'ladi, bunda vodonaga nimadan boylerlarimiz ishlaydi, aristonlarimiz o'rnatilgan elektrga. Boshqa tizim ishlaydi. Boshqa tizim ishlaydi. Bu quyosh panellarini o'sha yaroqliligi qanaqa ekan, qiziq ko'rdim. Necha yildan keyin quyoshni quyosh paneliga 20 yil beryapti. Inverterlarga 8 yil 10 yilgacha inverterlarga kafolat beryapti. Garantiya beryapti. Ya'ni mana shu 8 10 yil yoki 20 yil ichida bu o'sha o'rnatganingizni pulini qaytarib aylantira oladi. O'zi qancha xarajat bo'lishi mumkin? Hozir 7 milliard oshiq mablag' sarflandi. Binoni ko'rganingizda ekologiya bilan bog'liq ishlar ham yuqori darajada bajarilganining guvohi bo'lasiz. Bu manzilda ham kechki yoritish chiroqlari to'liq quyosh batareyalari hisobiga yonadi.
Bugungi bizning mavzu quyosh panellari bilan bog'liq ekan, bu sohadagi yetakchi davlatlarni ham sizga tanishtirib o'tamiz. Tahlillarning ko'rsatishicha, ko'plab yirik mamlakatlar, jumladan Xitoy, AQSh, Hindiston, Yaponiya, Braziliya va Turkiya o'zi ishlab chiqaradigan umumiy energiyadan kamida 10%ini shamol va quyoshdan oladi. Bunda Britaniya va Yevropa ittifoqi alohida ta'singa sazovor hisoblanadi, chunki ular mos ravishda 21 va 33% energiyani qayta tiklanuvchi manbalardan oladi. Bilasizmi, Xitoyning quyosh quvvati bugungi kunda 430 gigawatt energiyani tashkil etadi. Ya'ni shuncha quvvatga ega bu 2023-yilning aprel holatidagi ma'lumotlar. Mamlakat dunyodagi eng yirik quyosh energiyasini ishlab chiqaruvchi hisoblanadi. 2022-yilning birinchi 6 oyida mamlakat 30.188 gigawattdan ortiq quyosh panellarini tizimlarini o'rnatgan. Bundan tashqari bu yilda 108 gigawatt quyosh energiyasini o'rnatishni ham maqsad qilgan. Chunki bu mamlakat hamma narsadan qanday oqilona foydalanish kerakligini juda ham yaxshi biladi. Biz vodiylarni yayov kezmadik-u, ammo universitetlarni aylanib yaxshi xulosalar qildik. Bugun siz bilan ko'rib turgan Farg'ona Davlat Universiteti bu oliygohning 15 ta binosi, ya'ni 9500 kvadrat metr maydoniga panellar o'rnatilgan. Bu yerda bir kunda 10,5 ming kilovatt soat, bir oyda 316.7 ming kilovatt soat, bir yilda 380.1 ming kilovatt soat energiya olinadi. Hozir bizda jami 12 ta o'quv binomiz bor. Shundan tashqari yana 10 ta yotoqxonamiz bor. Shu jumladan hozirgi kunda universitetimizda 11 ta o'quv binosiga quyosh panellari bilan ta'minlandi. Jami 1508 kilovatt bo'ldi. Qo'yilgan quyosh panellarimiz hozirgi kunda bu yilgi hisobdan oladigan bo'lsak, 650-700 kilovattgacha bizga hozir tejash imkoniyatini beryapti. Biz o'tgan yil davomida 3450-3500 kilovattgacha energiya sarf qilgan bo'lsak, hozirgi kun holatiga 1500 kilovatt energiya sarflandi. Yana bizda qoldiq bo'lib 1900 kilovatt qolyapti. Shundan 1900 kilovattdan yil oxirigacha yana 1000-1200 kilovattini sarf qiladigan bo'lsak, bizda qolayotgan 700-650 kilovattimiz tugal sarf hisoblaganimizda 600 milyon, 700 milyonga yaqin bizga bu yilda o'zida tejash imkoniyatini beryapti. Yani ikkita qo'shimcha yotoqxonamiz bor. Ularga quyosh energiya panellari yo'q, lekin suv isitish qozonlariga tepaga qo'yapmiz. Hozir ular ham qo'yish jarayonida, hozir o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Agar u ham qo'yiladigan bo'lsa, 1000 nafar talabamizni ham issiq suv bilan ta'minlagan bo'lamiz. Ha, o'sha kollektorlar ta'minlab bera oladi. Kollektorlar ta'minlab beradi. Suv yetmay qolsa chulak yoki mana bunaqa havoda qanaqa qilib isitish? Qo'shimcha aristollar qo'yilgan. Ularning ishlash sistemasini gapirib bering. Ularning ishlash sistemasi tepadan tushgan quyoshdan olayotgan energiyamizni hisobiga suvimizni 60 gradusgacha isitib beradi. Biz o'sha kelayotgan tepadan tushgan issiq suvni o'sha ariston orqali o'tkazganmiz. Quyosh panellaridan tushgan issiqlik suvimiz 55 gradus bo'ladigan bo'lsa, biz aristonni 50 ga qo'yib 60 ga qo'yganmiz. 5 gradusni aristondan qo'shib 60 qilib beradi. Talabaga yetarli issiqlik yetkazib beradi. Agar kun sovuq, manaqangi bulut havo bo'ladigan bo'lsa, tabiiyki issiqlik pasayadi. 30, 40 ga tushadigan bo'lsa, yetmagan qismini aristondan qo'shib beradi. O'zi yil davomida sizlar elektr energiya uchun qancha to'lov qilgansizlar? Yil davomida o'sha 3,5 ming kilovatt hisoblasak, uni o'rtacha hozir bizda yotoqxonalar boshqa to'lov bilan, nima o'quv binolari boshqa to'lov bilan, ikkalasini hisoblaganda 3 milliard atrofida to'lov qiladi. Ha, hozir qancha iqtisod bo'lyapti sizlar? Hozir bizga 650-700 minggacha hisob qilinyapti. Mana hozir yotoqxonada 1000 nafar talaba turadi, ular quyosh kollektorlari bilan isitamiz deyapsiz. O'zi qanday ulguradimi uncha suvni isitishga? 1000 ta talaba misol uchun kirib chiqishi bor. Hozir hisobda aytadigan bo'lsak, 6000-6000 12 ming litr suv isitib turadi, tayyor turadi. Bir martada. Bir martada. Bitta suv olganda 12 ming litr. Talabalarimiz ko'proq kechki payt yuvinadi, ertalab yuvinadi. 12 ming litr suv bu degani bitta talabaga 12 litrdan suv to'g'ri keladi. Uni sovuq suv bilan aralashtirganda 30 litrgacha suv bo'ladi. Biz 11 ta o'quvga bino qo'yganimiz sababi, biz hozir turgan rektoratimizga qo'ymaganmiz. Sababi bu 1903 yilda qurilgan bo'lib, o'sha qadimiy yodgorlar muhofazasi turadi. Demak, aziz do'stlar, bugun siz bilan oliy ta'lim muassasalaridagi qayta tiklanadigan energiya manbalaridan foydalanish haqida gaplashdik. Ya'ni bitta manzilda bo'lmadik, vodiy va Toshkent shahridagi bir nechta oliy ta'lim muassasalarida bo'ldik.
Ve ularda kuzatılıyorken en asosiy voqealardan biri bugün barcha oliy ta'lim muassasalari o'zida ishlab chiqarayotgan energiyani o'zida saqlab ve bundan tashqari ortib qolganini davlatga sotyapti. Ve en muhimi yillik bir necha milliard so'mlik to'lovlardan ham qutulib qolyapti. Ve en asosiy sabablardan biri shu, ya'ni ilgari quyosh panellaridan foydalanilmayotgan paytda oliy har birta oliy ta'lim muassasasi yiliga 1 milliarddan oshiq elektr energiya uchun pul sarflagan yoki suv uchun yotoqxonalarni ta'minlash uchun, lekin quyosh panellarini o'rnatgandan keyin bu narsadan butunlay voz kechilgan. Bundan tashqari aynan ortib qolgan energiya ham hududiy elektr tarmoqlari bilan boshqarmasi bilan kelishilib, aynan o'sha joyga qaytib sotilyapti. Bu albatta oliy ta'lim muassasalari uchun juda ham yaxshi yutuq. Bu bugungi ko'rsatuvimiz orqali biz sizga faqatgina oliy ta'lim muassasalarida bo'layotgan jarayonlarni ko'rsatishni maqsad qilmadik. Birgina mana shu orqali siz uyingizda ham bemalol quyosh energiyasidan, ya'ni quyosh panellardan foydalanish mumkinligini ko'rsatib o'tmoqchimiz. Ya'ni bittagina panel, ya'ni 550 vatt beradigan quyosh panelini o'rnatsangiz, siz uyingizdagi 10 ta lampochkani bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Ikkita o'rnatsangiz, boshqa elektr detallarni ham ishlatish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Va aynan bugungi quyosh panellari muqobil energiya manbalari haqidagi bugun ko'rsatuvimiz shu joyda o'z nihoyasiga yetdi. Bizni kuzatishda davom eting.